Vay. Ha amma. Ha xislatma. Bir ish bo'ldimi balam? Bugun otlar bayrami ekan-ku. Ha. Voy, endi esingga keldimi? Balam, dadanglig'icha ancha-muncha ko'ngil bo'lib qo'yinglar. Voy, sizlarga xizmat muhimmi, dadanglar muhimmi? Voy, bu nima degani hamda? Benim balam. Ma dadanglicha yaşınıp qaldi. Apanglar texi yo'q. Ha, hammishining o'disin o'zi yolg'iz chiqib bulanmaydi. Hay, va dadanglarning holini ancha-muncha so'rab qo'yinglar. Keyin yig'ilgan bilancha o'rniga tushmaydi. Voy, dadanglar sizni mushuncha bola cho'nqig'icha qanchalik jafo tatdi, ha? Ay, jon, amma, bunda desang qanday bo'ldi? Bizmi ko'ngil bo'lyapmiz-ku. Ha, gaplarni qilib. Bo'ldi, amma kech deyishaylik bo'ldi qolgan gaplarni. Jumo, aldirashdim, xo'sh. Hey, xislat. Hey, xislat. Gap qavassam telefonni qo'yib etganima juvay nimekning. Undag'ada nima ish qildiki menga telefon urib? Direktor. 3 kundan keyingi uchrashishni bugun kechga o'zgarsa qandaq? Bayram ishim bor degan anlamdingizmi? Anladım. Bugün atlar bayrami. Şuna bugungi uchrashishingiz bek muhim bo'lmasa, bugun kech lider bilan ko'rishgach, paranglashamiz deb o'ylagandim. Siz huquqingizni to'liq qalayimqa ishlatmang xislatmangdir. Ha? Sizga maosh berganda xalqning shaxsiy turmushiga aralashing deganlikdan derak bermaydi. Tushundingizmi? Bo'libmi? Bizning uyning ishiga qalayimqa aralashma. Nereden bir bala değil oldu. Ha, birden saklıtıp koydu makanda olsa. İşvak aşıyor. Yaşıyor daknet. Ha, işvak keslemse ha. Makul hoş. Ha, kızım. Dada, restorandan o'rin zakaz qilib qo'ydim. Kechda hammamiz birlikda tamoq yesak qandaq? Ha? Sırt tamak yeyimiz mi? Vay rahmet. Undaq qilishni nima hojati ya balam? Uyda tamoq yesak bo'ladi emasmi? Shundoq bo'lsa namsa. Kech ko'rishaylik. Ha, ma'qul. Ha, xo'sh. Oh. Qara. Ha. Au. Do'konda tursam xislat telefon qilibdi. Ha. Bugun Otalar bayrami ekan. Otalar bayramini tabriklab, restoran qo'yib tamoq yemasak bo'lmaydi dedi qara. Voy, rasma? Men bu bolalarni kichikmiki desam, xili ish qopdi juma. Hey, Oka. Bugun quyosh nereden chiqqanda u aldirash ballariga? Men dedim, Rahman uyda tamoq tayyorlayotdi. Uyda yeyli desam,
Voy hammam biz uchun oshtamoq etib, uy ishlarini qilib berib ketdi. Bugun mehmon qilmasam bo'lmaydi deydi qara. Sağım şunda köyünü diken bu ballar. Bırak aka. Toydun ki nar çağındaklı şoptu degine. Ben bügen üçün bir muncha narsa kerak setib optikanman. Hay ufkam. Şu gapmidi. Onu to'g'natib qo'ysak qo'yayli. Erta o'g'il bir amallarni qilib yevatmam bu. Mayli. Ben chiqib tayyorlik qilay. Bo'ldi aka. Ah hoşup ketgindi. Bugün Hısret gidigen gittin toz ütüptü de. Vay. Nima? Vaqa yuz berdi? Vay. Nima? Bildim. Nazır baray. Ayfata. Liderchi. Kishida to'xtab tashlardi. Bu qanaqog'ini? Siz yaranmag'asiz? Yo'q, men cho'yirolmadim. Shu liderdan uchrashayotgan to'q. Mana shu tizayda qilibdi. Mana shularni ushtim tutmishdi. Yorinibsiz ha, peshonangiz. Şey so'rab ketdi. Chaqchaqlasam o'sha. Direktor telefon qilmadi. Yo'q, xabar qilmadi. Voy, doktor, yaxshimisiz? Bemorni ahvoli qandaroq? Hozir ahvol xil normallashdi. Yana bir kecha kuzatamiz. Agar cho'ng masala bo'lmasa, 2 kun ichida doktorxona chiqsa bo'ladi. Yaxshi. Voy, sizning o'zingiz Astirlab ketdi asraq. Yo'q, to'g'ri qo'y. Bu vaqt telefonni tugab ketdi qo'yamdi. Qanam qilaman? Hayda. Ha? Sen bir yerden çıkılsan, mijozing yo'qmi? Voy yo'q. Lider qatnashadigan uchrabdi ekan to'q. Shuni oldirib tenibli kelishim. Qandaroq? Qoldi, xili yaxshi. Bo'lsa. Bu yer yuriysan-ku, uyda aram berib qolganda. Shundan men bu operatsiyaga ham bemorning ahvoli o'zgarib qolib, tuyuqsiz qaytib keldim. Hey, undaqda bugungi tomoq yeyishga bo'lmamsa, bugungi otlar bayramini unutib qoldingmi? Bemorning ahvoli pek turaqsizmi ayrılamayman. Men bu yerdan ayrılamayman. Liderning tuqqanlari kelgach bu yerdan ayrılsam qat'iy bo'lmaydi. Qanday qilamiz? Uning ustiga telefonimni to'kitib ketdi degina, Alloh qilshamayapman. Bunda qila, Qaysarga telefon urayotgan, dadam hammomlarni elib restoran bag'ishtirsin. Men keyindan baray. Juma? Xizmat mudir. Lider chaqirdi. Ha mana. Qaysarga cho'qim telefon urayotdi. Sen bering. Unutqanmajmi?
Hamma qilamiz, yaxshi aram bering. Yaxshimisiz? Cesur. Voy. Köpekmadek yaxşı maqsadlar boşluqsınız. Eng yengisi qarang. Mavo qandırıva qıldı, mavo yürek yaşatdı, ma men qıldım, uyqum yaxşı köpekni, ay köpekni, ay. Ay köpek qamsiz. Ay silqi. Ay to'xta. To'xta. Sizning o'g'aval digillamda cho'nglar o'rin bermaydi. Men yo'l xatada tursiz. Menda unda qildi. Oshta qilingizga yolg'onchi. Nimsa tutsa kim ko'ray. Sen Qaysarma? Ha? Saqchi. Xotirjam bo'ling. Onam endi ketmaydi. Ne çık ket aka. Sen onamga, ana, sizning jafoyingizni olsatmidingiz? O'tganni besavala. Hozir keldi. Keldigan vaqt bo'ldi. Voy bu kısa telefon vurmaydı bu. İşten çıktığı vakti bu ne bak. Endi ura. Allah'ım sizler bundak məsləhətləşkəndikən mən neyim? Kalınızda bağlı. Ağa, apa? Voy sen miydin? Kile otur. Kela, qo'y. Xislat texish kelmabdi o. Voy şu hiç gelmeydi bu. Hozir degan shu qatnashni taz jiddiy vaqtida. Rost, ashunday vaqt sadi. Yo'lda mashina ustiga mashina. Haqcham bir yerda to'silib qoldi. Balkim. Kelib qolar hozir. Ekran oldidagi hurmatli ko'rman do'stlar, yaxshimisiz? Shu ayol qirmaydigan Men ayol. turmush programmasining Shu riyosatchisi. burunman boshunda. Hozirmi chiq o'zgarish yo'q. Turmush programimizda Voy aka, qerib turgani. Qeri turdi. Qarab baqa. Qo'rqbami yo'qmi o'zida? Bulg'o grim qildi, shundaqmi? Yana xeli odam tinini bir daraxtga o'xshatsa, Korkmu yoktur. dal mushu Ay nemi yeydigandı bular? artist qirmaydi degan gap rasmiy qiladi. Rost shu. Sening yeshing cho'ngmagandikin, osh ayoldek moda yursang bo'ladi asli. Parvar yasansa rasli ish pishidi. bo'yin umurtqasida nima sababdan kelib chiqdi? Uning oldini olish va davolashda nimalarga diqqat qilish kerak? Men shu olim. Kishilar hamisha haftada bir qitim zo'r miqdorda ko'ktat setib olishga amroq keladi. Setib olgan ko'ktatlarni uylarga ilib kelib, asta-asta saqlab iste'mol. Voy bo'ladi, hozir boray. Shuni bilishingiz kerak. Qaysi o'rinda? Bu ko'ktatni bir kun saqlasangiz, mana, rahmat. Aka nemi yoktu? Ko'rman do'stlarning. Qaysarni soqchixonada deydi. Allohga Voy, nemi ishtirg'ando bu juvoy nima? Mana, chapanni olib qochishni oldimmi? İsmi Qaysar go? Ha? Qaysar ol. Sen o şirket işlemsen? İşlemse, akana o şirketde etiyengli bağlan bugün. Benim bir dostum tanıştırgan diye. Dostunun ismi ne mi? Neymiş kaldı o? Onun ismi Adil. Bu ben o şirket işleyme diye. Benim şu tanıştırgan. Lekin aka, ulanın o kanunsuz işlerinden benim fakat alakam yok. Fakat bilmeydi kememe. Rana açıyor. Bu sana şerikan var. Rana? Aka, qaysi Rana'nı deysiz? U aldamchini qilmoqda. Nima? Siz qanday qilsa buni aldamchi ekanligini? Yo'q, demoqchi bo'lganim, buga uningda yo'l so'ragandim. So'rsam yo'lni xato deb turibdi. Bir kun talani bika aylanib yuribdiman.
Men u balni oldiq faqat qo'ldagi narsani ko'rib vaqtga qolgandim. Qanday xilab ish qildim. Adil deganmi shumi? Mushu. Ashbol shu. Meni bu shirkatga shu tunishtirgan. Ular texmanda aytganlar 2000 yuan zakalat qolgandi. Bizlarning orqa tushkuni xil uzoq bo'ldi. Ham bir qism isbotlarni to'pladik. Sizning bu to'g'riliqni bildi olamizlarmi? Yo'q, men hech nimani bilmayman. Men Urumchiga o'qishga taqib bugun kelgan. Men u balning oldiga taqsani oldin anlam ketdim. Sen aldamchi uchratsan. Bizni ular tutishib moslashgan bo'lamdi. Ma'qul aka. Men cho'qim butun kuchim bilan islayga moslashaman. Lekin shu otini chaqaroq tepib, meni qo'limni qaytirib kelgan bo'lamdi. Tekshirib ko'rdik, masala yo'q-ki. Bo'ldi, tushundim. Ahvolingizni egallab bo'ldi, qaytsangiz bo'ldi. Boshqasiga rahmat. Sizlar bundan keyin tanmaydiganlar bilan bari kelib qoldi, diqqat qiling bo'lamdi. Rahmat aka. Bo'ldi, qaytsangiz bo'ldi. Dada? Dada? Amsi yo'lda diqqat qiling. Yana oldinib yurmang. Bulamda? Rahmat. Eshik yo'q, bu bizning qishki ishimiz. Rastlıqçı. Ha, ben Qaysarning dadisi. To'xtat, sizni birisi chaqirtgan edi. Miyadini surishtiring qani. Ma'qul, rahmat. Ben Qaysarning dadisi. Bayim ishadin telefon qilib ekansizlar. Ha, ma'qul, men surishib boqay. Ha. Hey. Ha, amma. Sizlar restorandami? Nima? Restoranda? Voy, restoranda nima ish qilatdiq? Dadam telefonlamaydi-ku. Voy, dadam hozir aldirash telefon ololmaydi. Nerede bulatdiq? Soqchixonada. Nima? Soqchixonada? Bu yerda nima ish qilasizlar? Nima ish qilatdiq? Soqchixona o'ynaydigan yavgan keyin toza o'ynayapmiz. Amma Siz ayarga o'tib birdan saqlab turing. Ha, ma'qul. Rahmat, ha. Siz doktor, bemorning ahvoli tuzsiz surishib qoldi. Nima? Qaysar? Qaysar? Ish bo'ldi. Yana birisi bilan urishdingmi? Ay, nima ish qilding? Siz Qaysarning dadisimi? Ha, men shu. Ha, yaxshimisiz? Ha, nahamisi? Sizning aldamchilik telefonni tekshirayotgan. Ha? Voy, Qaysar, nima aldamchilik qilding? Voy, siz Asirmang. O'g'lingiz bir shaxlat chetish tashkilotiga chetib qolibdi. Bumiz yangi uchirg'ichi. Qat'iy xaponmanglar, ukallarim sizlarga avorchilik deb beribdimiz. Men mush balani yaxshi tarbiyalanmay qolibman. Dada, sen nimaga apple so'raysan? Anladingmi? Men bu ziyon uchiruvchi, yo seni gunoh bo'lmasa. Sen jim tur.
Sen benim oğlum bo'lgandan sen qilgan xatolik shu, men qilgan xatolik o'xshash demoqchiman. Qaysarning to'g'ri deydi u. Bo'lmasa yangi uchirg'ichi. Biz bu deloni tekshirayotganda xil uzun bo'ldi. Hozir asosan isbot to'liq. Biz amalman shu ziyonga uchirg'ichining ziyonini eng tubaga tushiramiz. Hozir aldamchilar Qaysarga o'xshash yangi o'xshib bitgan yosh bolalarni ko'zlayotdi. Buni diqqat qilsin. Ma'qul. Unchilik bo'lsa bo'ldi. Ma'qul. Rahmat ukam, rahmat. Aytsanglar bo'ldi. Biz qaytaveraylik, ha? Mana. Kelmaydi. Shu. Bak. Ha? Tek hiç ketmey bir yatıpsın o. Ne gittim. Yolun toğru dep bergen bolsanız bıçak mektep öğrenmiş buladım. Hay balam Qaysar. Bu kız kim o? Bak bu Sıkma, ben yurtta örümçeki tülügengil kelgendim. Baya şu bahçede sakçılamış yigit bilen tam tutup geldi. Ha, şunda oldu. Et diyenler uç kızı uçurap, nesbasını tuğa beni. Sizni nesbastım o benim o. Sizin kasaptığınızda sakçıxanağa birinci qitim kirip kalışım. Xicil olmay mendeydi. Qaysar nima gap bu? Ha dada, bu manda Abduzda yol sorsam, yolunu xatada bir gün bekar ketdi. Hey! Bardığı ayırınızda özünüz tapamay. El men dükemekçi mi? Yolunu toğru dep bergen bolsanız muş işler yoktu. Ha. Buna özünüz olğan diken, özünüzü görün. Bo'ldi. Bular, bu jutda tuqqanlarınız barmı? Yok. Uy, bilen tanışımız olsun Badu. Yok. Amisa, nega varsiz hozir? Asli maktabga boratdim, lekin Bu kechida maktab borma demang. Biz bilan ketib, bizni uyda bir akşam qo'nib, aytib bering, bulamdi. Yo'q, bo'ldi, rahmat, unda qilsam bo'lmaydi. Hiç kisi yok. Bu keçid neler jürettiniz? Ay tatmısınız bulayverdi. Uning ustiga Qaysarning kasabatidan kechikib qolibsiz emasmi? Sizni tashlab qanday ketimiz bu yerda? Juron. Voy ensirmem kızım. Voy biz eski adamlardan emas hatırcam olsunuz bulayverdi. Kaçırma. Hozircha bemorning ahvoli turaqlashdi. Davomli kuzatib beraman. Jiringlar. Mushu bizning uy bolam. Udul dikisi parvarachingizning uyi. O yalğız olğandan keyin siz parvarachıngiz bilan turavering, ha? Albatta shundoq bo'ldi balam. Ha? Men bilibsiz. Aka, amsam charchab qoldim, baldiroq dama olginchi. Ay, parvar. Ballarning qo'shiq bir yak berib qoldi. Sen oldida gachit bir narsa qil. Endi men ketaverdim juma. Sening qo'shig'ing qanday? Qo'shig'im to'q tamoq yevaga. Baldiroq. Ay, Mehmet. Ma chamdanni mening uyimga akirib kirib, uningdan keyin ketgina. Ketaman. Ma'qulamiz aka. Men bir kiyimlarimni yo'tkab, ikki chiqaychim. Ma'qul. Ma'qul, xo'sh yemsa. Xo'sh. Sizlar suvxona kirib, qo'llaringizni yuvib, qayoq tayyorlik qilinglar bular. O'tavering bular. Hayatning o'zi bir san'at. Vaqt bir o'lcham. Cheklik hayot cheksiz tanlashlar jamgoyi. Aşu cheksizliklar ichida huzur tuyg'usida atganchini tanlashning o'zi bir huzur. Huzur ham quvvatning mujassimi, huzur tuyg'usida atganchi. Ayollar gölge o'xshaydi. Ayollar o'zini tutishni, o'zini asrashni bilishi kerak. Dakilik, to'rliq, paxtalik, bambuk talaliq deb 4 cho'ng turga bo'lib ishlab chiqarilgan. Suv simirish iqtidori alohida yuqori. Hayron qolmang. Yo'lim qog'ozlari. Qalğaç markalı sopun paraşütü. Vətən erkin çıxırıcı. Vay nimenin? Kırnan. Qalğaç markalı sopun paraşütü. Pakizlik madaniyatning ifodasi. Pakizlik safoning namoyandasi. Pakizlik sog'lomlikning boshlanmasi.
xalqimizning eg'iz bo'shliqi sog'lomligiga ko'ngil bo'lish kamolatning sharafli vazifasi. Qiyinchilik chiq, chunki bu filmning hajmi aytib cho'ng. Siz obrazlar jiq, maydon soni ko'p, qism soni ko'p. Umumiy ko'rinish ilish vaqti bilan umumiy filmning ichida tasvirlangan vaqt jarayoni nihoyatda uzun. Masalan biz yozdan boshlab ko'rinish olgan, yozning ko'rinishi bor, kuzning ko'rinishi bor, qishning ko'rinishi bor. Demak, necha 3 fasl o'tdi degan gap ko'rinish bo'yicha. Umumiy film tutaygacha 3 faslning ko'rinishlarini oldik. Har qanday filmni men o'ylayman, film gruppasi tayyorlab qanchalik cho'qim o'shadan qanchaqlar bizning bu filmda cho'qim uchirdi. Masalan, bu film ssenariysining hajmi cho'ng. Qatnashgan artistlar ko'p, maydon soni alayda ko'p. Biz filmning ko'rish jonligini oshirish, ritm suratini oshirish, texnik yaqinlikni oshirish sababidan biz maydonni nihoyat ko'p loyihaga kirdik. Albatta bu filmni biz planlagandan boshlab ko'rish og'icha nurg'unlagan tajribalarni film elish jarayonini o'rgandik. Nurg'unlagan arq sapishlaydigan bolalarni yetakladik. Chunki bizda mukammal qurilgan bir guruh yo'q. Hamma jihatdan mukammal bo'lib qolgan bunday guruh shakllanmagan. Biz ham jarayonni izlanib filmning arq sapishlar bo'libmi? Ko'pincha tomoshabinlar, ko'pincha ko'ruvchilar filmning o'zi ekranga odamlarni ko'rdi. Amniyatimiz ekran oldida masalan 10-20 odamning hikoyasini so'zlagan vaqtda orqada balkim 70-80-100 odam odamlar uchun mulozamat qildi. Odamlarning yaxshi obraz elish uchun ular o'xshamagan jihatdan tirishchilik qilib berish kerak. Mishtaq cho'ng tipdagi bir filmda cho'ng tipdagi bir guruhni tashkillab, mislarni yetaklab, hammalarning ideyasini bir yerga kelib, film qanday qilsak yaxshi ilib chiqamiz deydiganga bir tarbiyalab ilib berish o'zidan bir qancha qiyinchilik. Bu bizning balkim bosh filmni ishlash oldida tayyorlik vaqtimizga hayajon yoki bir xil jo'shqinlik film ilish mezgilda balkim azroq suzish mumkin. Chunki biz o'ylagan ba'zi narsalar ma'lum sabablardan biz o'ylagandek yetmasligi mumkin yoki ba'zi qismlari biz o'ylagandek yaxshi chiqishi mumkin. Ham qo'shaloq va ham pushaymonmi? Kino televiziyaning xarakterimiz shu. Bo'lib rol avatgan artistlarning xarakterimiz shu. Chunki ko'rinish avatgan vaqtdagi hissiyot bilan keyin bir mezgildagi turmush tajribasi texmi mukammal bo'lgan chog'da ash film olgan ko'rinishlarni obrazlarni ko'rgan chog'da men manda bir o'yinsam bo'lib ekan yoki manda yaratsam bo'lib ekan obrazni deydigan bir pushaymon chiqadi. Bu mushkasning aloyligi ham jalb qiladi. Shu orqali ikkinchi qitim yana rol olgan chog'da men mishta yetakchilikni tugidaman. Manda olaman. Bundan keyin mishta o'xshash kelsa yoki marolga kelsa, men manda tayyorlik qilaman deb chiqadi. Undan keyin mish artist bar paydin-pay o'zining tajribasi mo'l bo'ldi. Paydin-pay yaxshi rol olgan artistga qarab o'zgardi. Tomoshabinlar yoqtiradigan artistlar bo'lib yetishib chiqdi. To'lg'an bilan yoshqa, ko'zing to'lg'an bilan yoshqa, kelib kelgaymi ketganlar, ishing urg'an bilan toshqa, ishing urg'an bilan Sana shundoq kuyunidi ekan bu bolalar. Vaqti to'yini qilsangmi bu? Achchig'im kelmoqda. Yaqay aka. Hozircha qilib o'tiramizmi? Tomoq qilmagan. Ben o'lib ketsam-mu, sen bu uydan bir qadam ayrılmaysan.
Oycan bular dada. Oya bey aralashmayına qo'yishlar. O'tiringlar. Bo'lmasa, nashtangizni qilibdi. Of, dada, qusqum oshmidi. Nimada ishingiz chiqsa? Voy dada! Nimada adabsizlik qilasiz? Adabsizlik qildimmi? Voy, acha! Hayat başka, yaşaş başka. Nime demeydi her Tamақ yedің ма? Іштен түшдің ма? Қудың ба дегендің başka немеш қып бере әлідің? Мен бұл тойны қылдым. Bu eğir жүклі қандақ саңы жүклі әлейме бұлам. Dayım akam bo'lgan bo'lsa, akamning to'g'ri. Qanday bo'lsa, men sizdan bolam bu. Burada. Ayya. Oğlanı mı yığılamdı? Ha? Eğer bu öy satsanglar, men öyle chiqdiman. Dada, Kulkan bilan o'ylas bizga yuramsan? Dadamning oldida bir xalq pul tashlab bersanglarmi, yana shu so'qmoq deb yashaydi. Jasur. Daha gözünüz açma. Apa! Gözüm doymaz, gönül kanmaz. Bana arman yoruk dünya. Bana arman yoruk dünya. Bana arman yoruk dünya. Ömür davam yetkeyimiz yükselen yaşaşka. Yükselen yaşaşka. Ömür davam yetkeyimiz yükselen yaşaşka. İnaklık gevheri kaldı kızbamı asraşka. İnaklık gevheri kaldı şit kızbamı asraşka. Yarındaşlar mı asraşka. Minnettar bol körgen her bir günündün. Rencişler dilimdin kapalmasın cay. Çilger gülnüm tikini birge. Güzel dur yüzüde dağ bulsun o ay. Çilger gülnüm tikini birge. Güzel dur yüzüne dağ bulsun o ay. Kısmetler hemmige okşaşta kiyin özgermez hakikat hayat ve mamut. Her dilde memnunluk bulsun barşıge. Hiç kimge itibar kılmadan hayat. Kısmetler hemmige okşaşla kıyın. Hiç kimge itibar kılmagan hayat. Kanaat baxittur, baxit kanaat. Esindin ketmisin şu oddiy savat.
hech kimga e'tibor qilmagan hayot qanoat baxtdir baxt qanoat esimdan ketmasin shu oddiy sabab esimdan ketmasin shu oddiy sabab